Katta hovlida, teng joylarda mazza qilib yashayman degan obunachilarimiz uchun fayzli hovlimizni video obzorini qilib beramiz. Bu uyimiz Zangiota tumani, Nazarbek, Baliqchi mahallasida joylashgan. Orientirimiz Tarnovdan 2,5 km kirganda bo'ldi. Uyimiz 8,5 sotix, 7 ta xonadan iborat. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimiz Tupik ko'chani eng oxirida joylashgan. Uyimizning tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizga kirishimiz bilan darvoza xonamiz joylashgan. Bitta katta mashina ko'rib turganingizdek bemalol sig'adi. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa kolodets qilingan. Hovlimizda binoyimiz shunaqa G-obrazni bo'lib 1,5 qavat qilib qurilgan. Hovlimizning bir qismida uy egalari parranda boqishganligi uchun mana shunaqa devor qilib qo'yilgan. O'zi devorning narigi tomoni ham joy egalariga tegishli. Hovlimizning bu yoq burchidan ko'rinishi. Hovlimizni aynan mana shu burchagiga yana bemalol imorat qursanglar bo'ladi. Hovlimizda chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, mevali va manzarali daraxtlar tayyor ekilgan. Binoyimizni ko'rib turganingizdek suvdan chiqqan, hovlimizda stashka bo'lgan. Aynan mana shu joyimizda yoz issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Hozir aytib o'tganimdek, uy egalari bu yerda parranda boqishadi. Aynan mana shu binoyimiz, hovlimiz ham joy egalariga tegishli. Bu joyimizni sotib olgan taqdiringizda mana shu binoyimizni buzib tashab, bemalol kattaroq hovli qurib yashasanglar bo'ladi. Bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Aynan mana shu joyimiz kir yuvish uchun mo'ljallangan. Bu yerda bo'lsa oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizning o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy. Xohishingizga qarab mana shu joyimizning o'zida ovqat tayyorlangan taqdirda mana shu joyimizda toza havoda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Binoyimiz 1,5 qavat qilib qurilganligi uchun binoyimizning tegini yarimi podvaldan iborat. Podvalga bu yerdan ham tushsa bo'ladi va mana shu joyimizdan ham tushsa bo'ladi. Bu yerda bitta spalniyamiz joylashgan. Uyimizni 90% mebel texnikalari qoladi. Hovlimizni bu yoq burchidan ham ko'rinishi. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yoqda hovlimizga joylashgan, bu yoqga stol qo'yib, mehmon kutadigan xona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Uyimizni ko'rib turganingizdek o'rtacha ta'mirlangan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda kichkina zalimiz joylashgan. Bu zalimizdan bo'lsa spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi, lekin joy egalari tomonidan bu spalniyamizni vaqtinchalik kladovka qilib qo'yilgan. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu yerda roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizni hozir aytib o'tganimdek 90% mebel texnikalari qoladi.
Bu yerda bo'lsa, katta zalimiz joylashgan. Juda ham fazli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Tinch joylardan katta hovli olaman deb yurgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.